الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى بأدد حمد سنة رمز va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga behisob salovat va durudlarimiz bo'lsin. Hamda bugungi bu tadbirimizdan ko'zlangan maqsaddan afzalrog'ini Alloh taolo o'zi muvaffaq qilib, bunga tashrif qudum qilgan avvalo ustozlarimiz, hofizul Qur'onlar, siz aziz muxlislarni har bir bosgan qadamlaringizga Alloh taolo bitmas tuganmas ajr mukofotlar, savoblar yozgan bo'lsin. Azizlar, bu mavzudan ma'lumki, demak, o'zini musulmon sanayotgan, o'zini musulmonlardan deb e'tirof etayotgan ba'zi bir toifalar, jamoalar, firqalar borki, ular payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini mutlaqo rad etadilar. Ularni eng katta namoyandalarini, o'sha jamoani Qur'oniylar deb ataladi. Alhamdulillah hozirgi kunda bizni yurtimizda bu Qur'oniylarni birorta ham a'zolari unga ergashadiganlar, unga tobi bo'lganlar yo'q deb umid qilamiz va bundan keyin ham bo'lmasin. Chunki biror bir joyda Qur'oniylikni da'vo qiladigan, uni g'oyalarini, uni aqidalarini, uni fikrlarini qo'llab-quvvatlaydigan yoki tarqatadigan birorta insonni ko'rmadik. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, dunyo miqyosida bor. Ko'proq Hindiston, Pokiston, hozirgi kunda Angliya va Turkiya mintaqalarida, davlatlarida mana shu e'tiqodni tarqatayotgan va musulmonlarning o'rtasiga shundoq ham qancha firqa va jamoalar, guruhlar paydo bo'lgan paytda bular ham o'zlarini kundan-kunga adadlarini ko'paytirib borish uchun harakat qilib turganligi yo'q emas, balki bor. Shuning uchun bizni yurtimizda yo'q bo'lsa-da, ogohlantiruv ma'nosida toki mana shunday insonlar ularning g'oyalarini tarqatishga harakat qilayotganlar bo'lsa, shundoq tezlik bilan bilib, ularga qarshi kurashish, ularning g'oyasi noto'g'ri ekanligini har taraflama isbotlab berishga harakat qilishimiz kerak. Va bugun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mavludi sharif anjumanlari mana bu tadbir bo'lganligi uchun aynan o'sha sunnatga xilof bo'lgan sunnatni rad etayotgan toifalar to'g'risida ham ma'lumot berib qo'ysak foydadan xoli bo'lmaydi. Qur'oniylarni avvalo zohir bo'lishi xavorijlar davriga borib taqaladi. Ana shu xavorijlarning ba'zi birlari Qur'oni Karimdan boshqa shar'iy maslar yo'q. Ya'ni shariatning barcha hukmlari faqatgina Qur'ondan olinadi. Qur'ondan boshqasi hammasi rad etiladi deb da'vo qilganlar. Va mu'tazililar ham ba'zi birlari xuddi shunaqangi bo'lishgan. Ularning asosiy da'vosi zinokor, ya'ni oila qurganlar zinokor, zino bilan shug'ullanadigan bo'lsa, ularni rajm qilish, toshbaron qilishlik to'g'risidagi hukmni rad etishadi. Chunki bu Qur'oni Karimda yo'q deydi. Vaholanki bu biz ahli sunna val jamoa e'tiqodimiz bo'yicha rajm oyati karimasining hukmi qolgan, tilovati nas qilingan xolos. Oyati karimalarning ichida bu narsa bo'lmasa-da, ya'ni tilovatda bo'lmasa-da, lekin hukmi boqiy ekanligini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari orqali bilganmiz va bunga e'tiqod qilamiz. Undan keyingisi maqsiga mas tortish borasida. Chunki oyati karimada biror bir joyda maqsiga mas tortish haqida xabar yo'q, balki bu sunnat bilan sabit bo'lgan. Ular esa sunnatni inkor etishib, demak, maqsiga mas tortish yo'q, faqatgina oyoqlar qish bo'lsin, yoz bo'lsin, maqsad kiyilgan bo'lsin, kiyilgan bo'lmasin, farqi yo'q, yuvilishiga kerak degan ma'noda e'tiqod qilishadi. Xo'p, ularni sunnati sharifni, shariatning maslari ekanligini inkor etishiga dalillari nima? Dalillari a'udhu billahi minash shaytonir rojim, inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Sadaqallohul azim. Albatta bizlar zikrni, ya'ni Qur'oni Karimni nozil qildik va uni o'zimiz saqlaguvchimiz degan oyati karimani asosan dalil qiladi. Sababi deydi, Allohning o'zi Qur'oni Karimni barcha o'zgarishlardan saqlagan va saqlashligi to'g'risida va'da bergan.
qiyomat kunigacha Qur'oni Karimning birorta oyati, birorta harfi, harakatiga ham hattoki hukmiga hech qanday o'zgartirish kiritish imkoniyati yo'q. Chunki Robbil alaminning o'zi buni saqlashligi to'g'risida va'da bergan, ammo bundan boshqasida va'da bermagan deydi. Alloh taolo va'da bermadimi? Demak, sunnatlarga o'zgartirishlar kiritilgan. Ularga to'liq ishonib bo'lmaydi. Shuning uchun biz sunnatlarni shariat hukmini oluvchi mastar ekanligidan chiqarib tashlaymizda, yolg'izgina Qur'ondangina hukm olamiz xalos deydilar Qur'oniylar ular. Ikkinchi bir oyati kalima ularning dalillari: A'udhu billahi minash shaytonir rojim, fahkum baynahum bima anzalalloh, ya'ni Alloh taolo nozil qilgan narsa bilan ularni o'rtasida hukm qilgin deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo buyurgan. Demak, Alloh nozil qilgan narsa faqatgina Qur'oni Karim. Qur'oni Karimdan boshqa narsa vahiy bo'lishi mumkin emas va Alloh taolo tomonidan nozil etilganligi mumkin emas deyishadi. Demak, ular hadis shariflarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yuborilgan vahiy ekanligini va u Qur'oni Karimdan albatta lafzi va ma'nosi butunligicha emas, balki ma'nolarining o'zi vahiy ekanligini ular inkor etadilar, hadis shariflarni shuning uchun tan olmaydilar. Ya'ni sunnatni shariatning ikkinchi mastari ekanligini tan olmaydilar. Ammo ularning eng katta bir makrlaridan bittasi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tan olishadi. Mana shu joyda ko'pchilik aldanib qoladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni payg'ambar ekanligini tan olishadi. U zotga iymon keltiradi, barcha rasullar va nabiylarga iymon keltirganligi kabi ilohiy kitoblarga iymon keltiradi, hammasi bor. Faqatgina shariatning masdari borasida Qur'oni Karimdan boshqa hamma narsani tark etishadi. Ijmoni ham, qiyosni ham, istihsonni ham, maslahatul mursalani ham, qavli sahobini ham va hokazo va hokazo hammasini rad etadilar. Endi bularni mana shu sunnati sharifni tan olmasliklarining o'zidan ham ko'pchilik oddiy namoz ham musulmonlar ham bilib olishlari mumkin. Mana mendan avval chiqqan vaizlar aytib o'tdilar. Agar shariatda sunnatni mastar deb tark etiladigan bo'lsa, juda ham ko'plab amallar tark etilishiga to'g'ri keladi. Juda ham ko'plab amallar. Oddiy biz har kun takrorlab yurganimiz o'sha sunnat ravotib bo'lgan namozlarni ham sunnat namozlarni ham tark etishimizga to'g'ri keladi. Chunki bular oyati karimada yo'q, balki hadisi sharif orqali, sunnat orqali sabit bo'lgan. Biz buni tan olmaymiz deb ular mutlaqo sunnat namozlarini o'qimasdan yurishlari mumkin. Yana ularni katta bir bizlar farqi ahli sunna val jamoadan Qur'oni Karimdagi nosiq va mansuxlarni ham rad etishadi. Mutlaqo Qur'oni Karimda mansux bo'lishi mumkin emas, ya'ni birorta bir oyatni hukmi bekor qilinishi mumkin emas degan da'voni qiladilar. Nosiq mansux yo'q deydi. Undan keyingisi esa ular Qur'oni Karimni tafsirlarini faqatgina Qur'on bilan tafsir qilinadi va o'sha Qur'onni tafsirini aql bilan ular tushunishadi o'zlaricha, go'yoki Qur'oni Karimning tafsiloti, uni muqayyadi, uni ta'kidi, uni va hokazo boshqa qaydlashlarini hadis shariflardan olmaydi mutlaqo, sunnat saniyadan olmaydi. Faqatgina Qur'oni Karimni o'zi bilangina tafsir qiladilar, boshqa narsani umuman rad etadilar. Mana shu juda katta xavf. Chunki bizlar uchun Qur'oni Karimning eng katta tafsiri bu hadis sharif. Agar hadis sharif bilan tafsir qilinmasa, Qur'oni Karimni deyarli ko'pchilik odam tushunmaydi. 99.9% musulmonlar tushunmaydi desak ham bo'laveradi. Faqatgina mujtahid bo'lgan zotlargina ular ham to'liq tushunisha olmaydi agar hadis sharif bo'lmasa, agar sunnatga e'tibor berishmasa. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahobi ikromlar doimiy holda Qur'oni Karimni oyat karimalarini tafsirlarini so'rab yurganlar. Va undan tashqari Alloh subhanahu va taolo A'udhu billahi minash shaytonir rojim va anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim va la'allahum yatafakkarun. Sadaqallohul azim. Va biz mana bu zikrni nozil qilganmiz, ya'ni Qur'oni Karimni siz uni insonlar uchun o'sha ular uchun nozil bo'lgan oyati karimalarni bayon etib, tushuntirib, izoh berib, sharhlab, tafsilotlarini keltirib berishingiz uchun tushurganmiz, deydi Alloh taolo. Shoyatki ular fikr yuritsalar.
Agar mana shu oyati karimaga muvofiq payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oyati karimalar to'g'risidagi tafsirlarini, tafsilotlarini, bayonlarini, izohlari, sharhlarini, qaydlarini e'tiborga olmaydigan bo'lsak, mutlaqo biz oyati karimalarni tushuna olmaymiz va oyatni o'qigan sari inson zalolatga ketib qoladi desak ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Zotan bizlarni ojiz aqlimiz Qur'oni Karimni to'g'ridan to'g'ri tafsir qilib, undan nima ko'zlangan ekanligini, undagi maqsadlarni, tafsilotlarini tushunib olishga yetmaydi va bundan bo'lishi mumkin ham emas. Agar bordi shunday bo'lganda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yuborilishlaridan ko'zlangan hikmat ham qolmas edi. Agar u zot Qur'oni Karimni bizlarga tafsir qilib berishlariga o'rin bo'lmasa, umuman u zotning yuborilishlaridan hattoki ko'zlangan maqsad mohiyat qolmas edi. Eng katta vazifalari Qur'oni Karimni bizlarga yetkazib berish va tushuntirish, uni amalda qanday tatbiq qilib qo'llanishini ko'rsatib berishi. Mana hozirgina mendan oldin chiqqan vaiz Hasanxon qori domlamiz aytib o'tdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga sahobi kiromlar qadamma qadam ergashganlar. Nima uchun ular to'g'ridan to'g'ri oyatga ergashmadilar? Balki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashdilar. Chunki o'sha oyatni qanday tatbiq bo'lishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlarida ko'rinar edi. U zotni xulqul Qur'on, Oyisha onamiz aytganlar. Butun xulqlari, odoblari, yurish-turishlari, har bir harakati, sakonatlari Qur'oni Karimga muvofiq, munosib, xuddi Qur'oni Karimdagidek edi. Shuning uchun sahobi ikromlar Qur'oni Karimdagi oyatni hattoki ba'zi birlari ma'nosini tushunmasalar ham to'g'ridan to'g'ri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashganlar va to'g'ri o'sha oyatga karimaga amal qilgandek qilib ketaverganlar. Mana shu bizlarga ibrat bo'lishlari kerak. Ming afsuslar bo'lsinki, bu toifalar hozirgi kunda ancha-muncha yoyilib boryapti. Xosatan internet sahifalarida juda ham ko'p o'zlarini sahifalari bor, kanallari bor, tarqatayotgan ahli ilmlari bor, go'yoki o'zlarini tarqatayotgan namoyandalari bor. Ming afsuslar bo'lsinki, internetga kirib qolayotgan yoshlarimiz bilmagan holatda bular faqat Qur'ondan gapirsa, ha, eng to'g'ri yo'l shu ekan, faqat Qur'ondan gapiryapti-ku degan ma'noda ergashib qolishlari mumkin. Ming afsuslar bo'lsinki, barcha adashgan toifalarning shiorlari go'zal bo'ladi. Bular o'zlarini ahli Qur'on deb atashadi. Ahli Qur'on deb. Ana shu nomni o'zi ko'pchilikni chalg'itib qo'yadi. Bu makr bu. Aslida ustozimiz marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yus hazratlari aytadilar o'zi. Har qanday yangi paydo bo'lgan toifa, jamoa, guruhga ergashmanglar. Chunki yangi paydo bo'lyaptimi, albatta adashgan bo'ladi. Bular ham o'sha xavorijlar davridan boshlab sekin-sekin paydo bo'lishni boshlagan. Yangi paydo bo'lgan guruh bular ham, jamoa. Shuning uchun bularni da'vosi har qancha osmonu falakda bo'lsin, ahli ilmlar-ku bitta so'zimizdanoq bilib oladi. Ammo oddiy mo'min musulmonlar, biz ahli Qur'onlarmiz, biz Qur'onga ergashamiz deb oyati karimalarni o'qisa, to'g'ridan to'g'rilarga tobi bo'lib ergashib ketaverishlari mumkin. Shuning uchun ogohlantirib qo'yyapmiz. Endi aytishlaring mumkin, shuncha oyati karimalar bor-ku, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashish tobi bo'lish to'g'risidagi. Nahotki ular o'sha oyati karimalarni bilmasa. Biladi. Ularda ham ichlarida hofizul Qur'onlari bor. Qur'oni Karimni o'zlaricha fahmlari, aqllari bilan tafsir qiladiganlari bor. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim va ma ataakumur rasulu fakhuduhu va ma nahakum anhu fantahu. Yoki boshqa bir oyat karimada a'udhu billahi minash shaytonir rojim va atiyullohu va atiyur rasul. Yoki yana bir oyat karimada va man yuti'ir rasula faqad ata'alloh. Bunday oyat karimalar ko'p. Ya'ni kim rasulga itoat etsa, Allohga itoat etgan bo'ladi. Kim Allohga itoat etishni da'vo qilsa, rasulga itoat etsin. Yoki rasul alayhisolatu vasallam nimani olib kelgan bo'lsalar, ana shu narsani olinglar va nimadan qaytargan bo'lsalar, shunda qaytinglar. Nahotki shu oyati karimani ular bilmaydi, bilishadi. Lekin ularning da'vosi shuki, aytadilarki, bu yerda Alloh taolo rasul alayhisolatu vasallam Alloh taolo tomonidan qanday vahiyni bizlarga yetkazgan bo'lsalar, mana shunga ergashing deyilyapti. Rasululloh bizga nimaiki vahiyni olib kelgan bo'lsalar, biz shu vahiyga ergashamiz. Lekin o'zlaridan chiqarib gapirgan bo'lsalar, biz unga ergashmaymiz. Va vahiy faqatgina oyati karimadur. Hadis shartlar esa vahiy emas deb ular ana shu sunnatlarni
inkor etadilar. Vaholanki Alloh subhanahu va taolo oyati karimasida va ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha degan. Demak biz hadis shariflarning ham ma'nosi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ilhom qilingan, vahiy qilingan, u zot havodan olib biror bir narsani o'zlaricha o'ylab turib aqllari bilan gapirmaganlar. Albatta Alloh taolo tomonidan ilhom qilingan narsanigina gapirganlar. Shuning uchun biz u zotning sunnatlarini, shariat ahkomlarini ikkinchi masdari deb olamiz. Endi agar shuni ikkinchi masdalikdan chiqarib tashlanadigan bo'lsa, aytingchi masalan mana, namozni biz tushuna olamizmi? Alloh subhanahu va taolo aqimus solo degan, namozni qoim qilinglar degan. Qani shu hadis shariflarni o'qimagan inson aqimus sologa amal qilib namozni qoim qila oladimi? Ulamolarimiz aytadilarki, aqimus solata liduluki shamsi ila ghasaqil layl desa, o'zi namoz degani bir rakat ham namoz deb e'tiborga olinaveradi lug'atan. Undoq bo'lsa deydi, bir rakatini ertalab bilan bomdodda o'qib qo'yib, bir rakatini kechqurun shomdagi xuftonda o'qisang bo'laveradi deydi. Agar hadis shariflarni e'tiborga olmasak. Ha, biz namozni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sallu kama ra'aytumuni yusolli. Men qanday namoz o'qiganimni ko'rayotgan bo'lsalaring, xuddi o'shanday namoz o'qinglar deganlar. Jabrol alayhissalotu vasallam kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bomdod, peshin, asr, shom, xufton hamma namozni birma-bir boshqa va oxirgi vaqtlarida ikki martadan kelib har bir namoz uchun o'rgatib ketganlar. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam biz ummatlarga ana shu namozlarni qanday o'qilish kayfiyatlarini amalga qanday tatbiq etilishini sunnatlarida qoldirganlar. Tasavvur qiling, agar sunnatni shariatning ikkinchi maslari deb olmasak nimalar bo'lib ketadi? Bu o'z-o'zidan silliqlik bilan musulmonlarning iymonidan ayirish. Bularniku mana shunday ayiblari katta, o'ta ko'p bo'lganligi uchun ko'pchilik musulmonlar ajrata oladi. Ammo bugungi kunda yana yangi toifalar, o'zga bir toifalar, guruhlar borki, ular bularni yo'lini o'rganib, bularniki o't oshkora bo'lganligi uchun hiylaranni ko'proq ishlatib, makrni ko'proq ishlatib, o'zlarini chiroyli nomlar ostiga yashirib, ahli sunna val jamoadanman deb turib, musulmonlarni ahli sunna val jamoadan chiqarib aldayotganlar, salafiylar, vahobiylar, hizbullohlar, hizbut tahrir, akromiylar, o'zimizdan chiqqan ma'rifatchilar va hokazolarchi. Bular ham o'zi aslida sunnatga itoat etishmaydi. O'zim guvohi bo'lgan bir voqeani gapirib beray. Hajga borganimizda Jidda aeroportida qo'nalgohida tushdik. Shom vaqti bo'lib qoldi. O'sha joyda jamoa bo'lib, u yerda azon aytildi aeroportda. Namoz o'qilish boshlandi, bir arab imomgarchilikka o'tdi. Farz namozini o'qidik biz ham ixtiyor qilib birgalikda. Farz namozini o'qib bo'lib, shunda jamoatga qaradida ma'ruza qilishni boshladi. Ma'ruzasi ittiba'ur rasul, rasul alayhisolatu vasallam ergashi to'g'risida ketyapti ma'ruza. Va ma ataakumur rasul fakhuzuhu deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nimani olib kelgan bo'lsalar shunga ergashinglar deb o'qib ketyapti. Ma'ruza qilib ketyapti. Lekin sunnat ravotibni o'qigan yo'q o'zi. Men jamoaga aytdimki, bunaqangi soxtakorlarning gapiga quloq solmanglar. Bu soxtakorlar Rasulullohga ergashish to'g'risida gapiradi-ku, lekin o'zi ergashmaydi. Nimaga ravotib sunnatni o'qimayapti? Bu muqimku bu. Biz-ku musofirmizni bahona qilishimiz mumkin, lekin bu muqimku. Muqim bo'lgan holda nima uchun sunnati ravotibni o'qimayapti? Sunnati ravotibni o'qimagan inson, ya'ni muakkada sunnatni amalga oshirmagan inson Rasulullohga ergashish to'g'risida gapirishga haqqi bormi? Mutlaqo haqqi yo'q. Hiylani qarang, makrni qarang. Rasulullohga ergashish kerak deb turib o'zi boshqa yo'lga olib ketyapti. Chunki Rasululloh desa musulmonlarning qalbi eriydi. Rasululloh desa ular darro eng to'g'ri yo'l shu yo'l, shunga ergashishimiz kerak ekan deb tushuncha hosil bo'ladi. Bilmagan holda bechora oddiy samimiy xalqimiz, sodda xalqimiz ularga ergashib qo'yadi. Hozir kunda ham xuddi shunday. Biz faqat Qur'on va sunnatga ergashamiz. Faqat Qur'on va sunnat bizni aytadiganimiz. Qur'on va sunnatdan boshqasini e'tiborga olmaymiz. Qo'y u palonchi mazhabiyni gapini, pisonchi ulamoyni gapini yig'ishtir deb turib, nayrang qilib, sekingina pismiq qilgancha ish olib borib, musulmonlarimiz yo'ldan urib qo'yotganlar, aynan sunnatdan yuz o'girtirib qo'yotganlar yo'q emas. Ichimizda ko'payib boryapti. Ming afsuslar bo'lsinki. Yaqindagina mana men Qozog'istonga xizmat safari bilan borib keldim. Qozog'istonda juda ham ko'payib ketibdi bu narsa. Noyitda ko'p. Hammasini og'zidan sunnat tushmaydi, lekin sunnatni amalga oshirmaydi.
Shulardan biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qur'oniylarni-ku ajratib olish oson juda ham. Ammo mana bu nayrangchilarni, bu niqob ostiga yashiringanlarni, Qur'on va sunnat niqobi ostiga yashiringanlarni ajratib olish qiyin. Shuning uchun o'ta yoshlarimizga ehtiyot bo'laylikki, internet sahifalarida juda ham ko'plab ana shunday da'volar tarqatilyapti. Ammo o'zlari o'sha aytayotgan da'volarga mutlaqo amal qilishmaydi. Aslida dinimizga qarshi kurashadi. Qur'on va sunnatga qarshi kurashadi. Alloh subhanahu va taolo ularga ham insof bersin, tavfiq bersin. Mana shunday ulug' oilalarda turibmiz. Alloh ularni ham haqida qilgan duolarimizni qabul etsin. Barchalarimizni to'g'ri ahli sunna va jamoa e'tiqodi bo'yicha ibodat qilmoqlik va amaliyotlarni ham ana shunga muvofiq bajarmoqlik baxtidan doimiy holda bizlarni o'sha baxtga muvaffaq etsin. Oxirgi nafasimizgacha o'zi bardavom etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.